Bugün onam ne tug'ilgan kuni Ona canım ne tug'ilgan kuni Meni dunyoga keltirgan aziz Mehribonim ne tug'ilgan kuni Oilamizning go'zal mezboni O'g'ilu qizlarning aromi joni Assalomu alaykum hurmatli azizlar. Biz Karimbek va Leonardo restoranga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Nazira onani 50 yoshlar bilan tabriklab xursand qilamiz. Mehribon o'g'illari Parviz akam, kelinlari Shahlo opam, qizlari Farangiz opam, Mehrangiz opam nomlaridan kiramiz. Birgalikda xursand qilamiz. Ketdik. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar, qadrli vatandoshlar. Barchangizni shunday fazli dargohda sog'-salomat ko'rib turganimizdan davlatda xursandmiz. Mamnunmiz. Sevgili tug'ilgan kunlarini nishonlayotgan Nazira opa bo'lganidan va hurmatli mehmonlardan davlatimizga taklif qilaman. Albatta, kundiroq saqlasa boshlasida. Assalomu alaykum. Qadrli tug'ilgan kunlaringiz tabarruk 50 yoshlaringiz muborak bo'lsin. Har doim farzandlar baxtiga, yaqinlar baxtiga sog'-salomat bo'ling. Ilohim, ko'zingizda kulgu tabassum hech qachon arimasin. Har doim sog'-salomat bo'ling. Bugun sizni tabriklash uchun, xursand qilish uchun tashrif buyurganmiz. Birinchi navbatda mehribon o'g'lingiz Parviz akam nomlaridan va keliningiz Shahlo opam, qizlaringiz Farangiz opam, Mehrangiz opam nomlaridan. Aytdilarki, biz onajonimizni juda yaxshi ko'ramiz. Onamiz har doim sog'-salomat bo'lsin dedilar. Bizga ancha oldin murojaat qildilarki, yaqinda bizni mehribonimiz onajonimizni tug'ilgan kunlari onajonimizni xursand qilishimiz kerak. Albatta, bizni onajonimizni tabriklashga tashrif buyursangiz, birinchi navbatda dunyodagi eng chiroyli bo'lgan kunlarni olib keling deganlar, siz uchun chiroyli bo'lgan kunlar, kundiroq qarsaklar bilan topshiramiz. Marhamat. Farzandlaringiz aytlarki, onajonimizni juda yaxshi ko'ramiz dedilar. Ko'zimiz aytolmasak, yuragimizda har doim saqlaymiz. Bizimiz aytolmaymiz, qanday qilib uyalamiz, aytolmaymiz. Lekin juda yaxshi ko'ramiz. Bizning mehribonimiz, onajonimiz bizni baxtimiz, salomat bo'lsin. Biz uchun sening tanlayotganlar ko'rsatdilar, o'zlari yemay yedirdilar, o'zlari ichmay ichirdilar, qancha qiyinchiliklar ko'rdilar. Endi navbatlar chalgan vaqt keldi. Endi bizni onajonimiz davlatni uyimizni tomlarida savdo to'qib bizni duo qilib tursalar bo'ldi deganlar. Va siz uchun mehribon farzandlaringizni ikki qator bo'lib sifatladi. Bor siz uchun hozir o'qiyman. Tomiga ohista gulchambas uchun. Qalbiga soflikda qo'rg'on qurmoq hayotida yangi bir sahifa ochib Anamni eng baxtli ayol qilaman. Yuragi dard alam qilmaydi sira. Ko'ngliga armon uchun qo'ymaydi sira. Dunyodagi barcha ayoldan ko'ra onamni. Onamni eng baxtli ayol qilaman. Quvonch elchilari turar yo'l qo'ylar. Yuragim tubiga mehrni joylab, hammadan ham ko'proq asrab, avaylab onamni. Onamni eng baxtli ayol qilaman. Kunda ham qalbida so'nmaydi quyosh. Ko'ziga qayg'udan to'lmasidan yosh. Hayotda men uchun eng yaqin sirdosh onamni eng baxtli ayol qilaman. Sochlarim yoqlamay tursin baqirol. Yelkamga opichib bo'lib to'y ulov. Gaplarimga balki ishonmas birov onamni. Onajonimni eng baxtli ayol qilaman degan she'rlar atalganda albatta ko'zroq qarsaklar bilan qabul qilaverasiz. Har doim sog'-salomat bo'lib yuring. Farzandlaringiz aytdilarki, biz yoshlikdan onajonimiz har
harfın şirinliklerini oberanlar. Endi navbat arşadigan vaqt keldi. Onajonimizga xatlar sovg'alar shirinliklar oberamiz. Birinchi navbatda torta o'paringlar. Bu yerga albatta ustida shamchalar o'rnatilganlar. Siz uchun torta o'tirganmiz. Sizga shamchalarni o'tib beramiz. Sizga tilaklar niyatlantirib shamlarni o'chiramiz. Allohu kelasi yil 51 yoshingizni nishonlash xuddi shunday yaqinlar bilan o'tirish nasib bo'lsa aytasiz deymiz. Marhamat. Hayatınız bana çok tatlı. Her gün şirin buluyorsun, tatlı buluyorsun. Sağ ol, salamat buluyorum. Elime hırmat ve ehtiramına Nazir Opa mikrofonu sizce veremem. Sizin kursan turuşçu 20-20 transaklarınızı iki oğaz metedik yaparız olsa şu kameranızı açsanız para zamanlarına mutlulamak olabilir. Mehringizjon sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hammangiz boshman. Hammalar kulib o'ynab yuringlar, men boshman. Birinchi o'rinda xo'jayinim sog' bo'lsin. Zal boshqaruvchimiz xo'jayinim. Mirzojon sizga rahmat, qadrsiz. Sog' bo'ling. Qaynotam ham sog' bo'lsin, ayajonim ham sog' bo'lsin. Hammalar sog' bo'linglar, rahmat so'rab kelganingiz uchun. Böyle traktörünüz, sizin ham hamur olduğunuzu siz için reforma obacanınızla söyleyin. Bu dağrı bırakın, bu biraz kasaklarından dokuşlarız mı? Mikrofonni turmush o'rtog'ingizga beraman. Ikki og'iz tabriklar qilasiz. Marhamat. Yaqinroq bo'lsangiz, o'tsin. Rahmat. Marhamat, o'rningizdan so'rab turaman. Bana parangi şirek olsun. Parangi şirek olsun. Bana parangi şirek olsun. Bana parangi şirek olsun. Ayacan sol bulayım, salamat bulayım. Naka yaşlar, kukunu kureyil oyun. Bizan başımızda, dostu düşmanlayız başımızda. Sol salamat bulayım oyun. Güncek açılıp yürüyün. Sağolun, salamat. Ahmet, kaçaklar olsun sıra ötülaklar için. Marhamat, qilib o'tiringiz. Ay bo'lsa, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Shu yoshi 5 yigirma 5 yigirma. Hamisha boshimizda dadam, biz ro'x salomat bo'lib, kim tabriklagan musulmonlar shulari qatoriga qo'shilaman. Hech qachon ko'zida ko'rmasin. Hamisha mana shunday do'stlar davrasida o'ynab, kulib, chiroyli bo'lib yurishi nasib qilsin deyman. Mana shu uchta bachangiz bor, nevarangiz bor. Ilohim bular orasida chiroyli ko'ring. Ukam bilan qo'sha qarang. Mana shu bachalaringizni orzu havasini ko'rib yurib, to'ylar qiling, yaxshi kunlaringiz bo'lsin. Hech qachon yomon kuningiz bo'lmasin. Hamisha shunday do'stlar davrasida o'ynab kulib yuring. Mehmonjonlar, yana bir bor hammangiz xush kelibsizlar. Rahmat. Qarsaklar bo'lsa, albatta rahmat so'raymiz uchun. Albatta endi tug'ilgan kun sovg'a sovg'alar ruxsat bersa, agar chiroylikda qo'shib qo'yilsak, birgalikda raqslarga chiqib olamiz. Rahmat, navbat sizga bo'lsa, va chiroyli raqslarga. Thank you.
Bugün iki kez bu kadar görüşmek için sıralı kandasına da geçiyor olamaz. Kandası hareket alındı.